Assalomu alaykum. Tojikistonda fasadlar uchun yangilik. Gipki Kamen Fasadni Aboy mahsulotlarini taklif qilamiz. Mramor kroshkasidan tayyorlangan Gipki Kamen afzalliklari. 21-asr innovatsion mahsuloti. 15-20 yil xizmat qiladi. Har qanday ob-havo sharoitiga chidamli. Issiq, sovuq, qor, yomg'ir, suv va olovga chidamli. Ekologik toza mahsulot. Vazni yengil. Va oson o'rnatiladi. Oson ta'mirlanadi. Universal, tez bitadi. Juda ham chiroyli chiqadi. Oddiy pichoq yoki qaychi bilan kesiladi. Devor qora shuvoq, faner, gipsokarton, yog'och, temirlarga yopishtirish mumkin. Uyingiz fasad va interyerlar uchun turli dizayn yaratish qulay. Ish jarayonida shovqin, chang chiqmaydi. Gipki Kamen egiluvchan mahsulot bo'lib Fasadlar, tualetlar, hammom, kuxne, xonalar va interyerlar uchun foydalansa bo'ladi. Mahsulotga buyurtma bering. +992 92 800 03 41. Shu raqamga telefon qilib bog'lanishingiz mumkin yoki WhatsApp, Telegramdan ham yozib bog'lanishingiz mumkin. Agarda kimki o'rganishni xohlasa, o'rgatib ham qo'yamiz. Video davomida uyni bitgan holatini ko'rishingiz mumkin. Oxirigacha o'tkazmay ko'rsangiz, eski holatini ham ko'rib, o'zingiz bir baho berasiz.